Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunaqangi toza arashanzodli qo'chqor ishqibozlari. Akalar, navbatdagi zotbob toza arashanzodli qo'chqorimiz yetib kelgan. Qo'chqor yuzlarini qarang mana. Горбонос ni qarang, akalar. Oldilarini qarang, стойка larni qarang bunga. Haqiqiy bir o'ta go'zalidan kelgan aka uka, do'st birodarlar. Sotga olaman degan aka ukalarga haqiqiy arashanda чисто liniyaligidan, akalar, o'ta yirik variantdan kelgan. Xudo xohlasa, olib chiroyli baraka topadigan toza arashan qo'chqorimiz. Xo'p, akalar, buni bo'ylari 90 plus. Xo'p, quloqlari 20 santimetr, ozgina oshig'i ham bor, akalar, 20 ga beraveramiz. Qo'chqor горбонос lar haqiqiy o'ta go'zal, akalar. Mana. Горбонос, quloq g'oshlar hamma yo'g'i kelgan, akalar. Qo'chqorni элитный variantdagisi, akalar. Orqalari ham mana bichilmaydiganidan. Haqiqiy go'zal, akalar, qo'chqor. Olib mana. Tepalaridan ham ko'ring qo'chqorni. Haqiqiy go'zal. Shaqqa yurchi, yurishlarini ham ko'rsataylik. Mana, akalar, qo'chqor. O'ta yirik variant, akalar, qo'chqor. Olib chiroyli baraka topadigan sovliqlarda, akalar, 100 ta sovlig'ingiz bo'lsa, xudo xohlasa, o'ta спортивный holatda turibdi qo'chqorimiz. 100 ta sovlig'ingiz bo'lsa, xudo xohlasa, evlaydi. Qo'chqor haqiqiy gigant kelgan, akalar. Tishi ham yangi yordi endi. 90 dan baland bo'yi. Tish endi tashladi. Xudo xohlasa, o'ta qilich holatda. Olib chiroyli baraka topadigan holatda, akalar. Xo'p, buni ko'p maqtavermaymiz. Bo'ladigan joyi, akalar, narxi. Uzunligi, akalar, o'lchamayapmiz, metrimiz shu qolib ketib qolibdi. Hech bo'lmasa bir 95 santimetr bu uzunligi. Gaz uzunligi. Mana. Qo'chqorni o'zi ko'rib tushungan tushundi, akalar. Sotga olaman degan aka uka, do'st birodarlarga shuni tashlab qo'yasizlar, akalar. Aloqa chiqishaveradi. Yurishlarni qarang mana. Jonivor haqiqiy o'ta необычный narsa. Qaytar baq. Sekin yuzlarini qarang mana. Qo'chqor olasiz, xudo xohlasa, akalar, zotidan ko'paytirasiz, bolalarini o'zimga berasiz buni. Xudo xohlasa, kim bo'lsa ham. Qo'zlarini o'zimiz olamiz inshaalloh. Mana, akalar. Toza simjun, akalar, aloqa chiqasizlar, Alloh xohlasa buni. Xo'p, ko'p cho'zolmaymiz uni haligini, videoni. Buni narxi bo'ladigan joyi, akalar, 1400 dollarga inshaalloh O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Aloqa chiqasiz. Xudo xohlasa, qo'chqor arzisa bittadan like, bittadan подписка qilib qo'yasiz, akalar. Qo'chqor. Ishqibozchilikka olib boqing mana shuni. Tavsiya qilaman, Alloh xohlasa, qo'chqorni haqiqiy udor. Inshaalloh hammamiz xonadonimizda bunaqadan 100 ta 100 tadan bo'lsin deb bittadan like bosib qo'yasizlar, akalar. Qo'chqor o'ta спортивный holatda, akalar. Bah, bah, bah. Jonivor. Xudo xohlasa, aloqa chiqasizlar, akalar. Qo'chqorimiz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'onda turibdi. Xo'p. Telefon nomerlarimiz 93 497 26 31, akalar. Aloqa chiqasiz, xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatini qilib beramiz. Qo'chqor haqiqiy o'ta необычный, elegant.